Assalomu alaykum, Meros Sarpo kanali a'zolari. Sizlarga bugun Maybu firmamizdan chamadonli adyol naborlarimizni obzor qilib ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu adyolimizda qalin momiqli adyoli bo'ladi. Ustlari 3D qilib o'yilgan. Nalchkasi ikkita, yo'llari populi, razmerlari katta, qalin bo'ladi. Choyshafi bo'ladi, 3D qilib o'yilgan, yo'llari populi, razmerlari katta. Ko'rishinglar mumkin. Juda ko'p assortimentda ranglari keldi. Firmamiz toza firma, yaxshisi. Ranglaridan ko'rishinglar mumkin. Qiz sarpasiga ishlatgani gulli, yozuvli so'raganlar uchun bor hamma variantdan yangi keldi. Bu firmamizni qolgan firmalardan farqi metrali momiqli bo'ladi, kilasi qalinroq bo'ladi. Kilasi og'irroq, yaxshisi bo'ladi. Bemalol ko'rib tanlashinglar mumkin. Yana risumkalari juda ko'p. Zakaz bersani yetkazib beramiz. Dastavkamiz bepul. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin.